kişi öz umrida 100 yil yaşasa ham sanatni yangi turlari chiqaveradi. Sanatda men endi bir to'chkaga, bir nuqtaga, bir balandlikka yetishdim degan umidda bo'lish kerak emas. Avvalam sanatga qiziqish insonni bolaligidan boshlanishi tabiiy hol. Men ham san'atni bolaligimdan sevganman. Qiblagohimiz ajoyib sozchilar bilan mana shu tutar. Mana chalganlar, undan boshqa sozlar ham chalganlar. Bizga mana shu esdalik bo'lib qolgan. Hatto bir o'zimni tushgan rasmimga yozib qo'ygan joyim ham bor. Qiblagohim edilar eng birinchi ustozim, ustozimdan yodgarlik qo'limdagi sozim deb ularni o'qitib qo'yganman. Bolalik vaqtimizda otamizning yonlariga ko'p mashohlar kelardilar. Hofizlar kelishardi. Ulardan eshitib, tinglab qalbimizda qandaydir shunga bir ajoyib qiziqish uyg'ongan. Undan keyin mana urush tamom bo'lgan yillari 46-chi yili bir joyda do'tarmana ashurayotganimni ko'rib o'sha vaqtdagi yoshlarga juda qiziqib oborib shularni o'rgatib yurgan san'atkorlardan biri Don aka Doni Zokirov. Keyin Mavluda Azamova mani qo'yarga qo'ymas radioga borishdilar. 46-chi yilda radio komitetiga ashurachi bo'lib kirganman. Ana shu og'ir radioda keyin mana estradaga o'tdim. Estradada mana filarmoniya bo'lib ketdi. Xullas qisqasi 37 yil, 38 yil san'atda mana ishlab kelyapman. Uni orasida ajoyib kishilar bilan muloqotda bo'ldim. Birinchi meni san'atda nihoyatda o'zimdagi san'at ishidagi sayqalni rivojlantirishda hissa qo'shganlardan mana Asqar aka Ubaydullayev. U kishi bilan 48-chi yildan beri shu san'at masalasi, u vaqtda u kishi yetuk san'atkor, biz yosh hali. U san'atdagi nafosat, noziklik, lirikalarini u kishi naqda nihoyatda mahorat bilan chalardilar, xalos bilan o'rganardi. Keyin mana estradaga kirdik. Hozir hammamizni juda oldimizga tushib qolgan mashhur sozanda Mahamajon Mirzayev bilan muloqotda bo'ldim. U kishidan ko'p narsalar o'rganishga musharraf bo'ldim. Xo'sh, maqom o'rganish yo'llariga, klassik narsalarga qadam qo'ya boshladik. Uni ham ancha yo'llarini tushunishda, kamkostlarni o'rganishda mana aka-uka Sobxonovlar, Boboxon akam, Akmalxon akalar bilan birga bo'lib o'rganganimni qiziqdim. Boshqa kishilar bilan, Ma'murjon akam bilan uzoq vaqt birga ishladik. Jo'raxon akam bilan birga ishladim. Hatto mana Qori Yoqubov bilan ham birga bo'lib o'sha kishi bilan ham ishlashga musharraf bo'lganmiz. Boborahim Mirzayev. Keyingi yillarda san'atimizda bir o'zgarish bo'ldiki, avval bizning davrimizda baqiriqlardan, balam pardalik lagan bilan qatnis bilan aytadigan yo'llardan lirikaga o'tgan bo'lsak, mana hozirgi kunlarda sekin-sekin lirika ham pasayib ritmga o'tilyapti. Ya'ni hozirgi tilma aytganda estradiy narsalar bo'lyapti. Yoshlarimiz shunga qiziqib boryapti. Lekin qanchalik bo'lmasin, menimcha klassiklarimiz, lirikalarimiz o'z o'rnini albatta yo'qotmasdan keladi. O'sha lirikani boshlab chiqqan vaqtimda ko'p yoshlar ergashdi. Mana shular hozir xalqimizga tanilib qolgan hofizlar bo'lishdi, artistlar bo'ldi. Elni qalbidan joy oldi. Endi uni hammasini sanab o'tirish o'zlaringizga ma'lum. Mana yonimda o'tiribdi mana Hojakbarjon. Hojakbar san'atga qiziqishi albatta o'ziga ma'lum, bizga ham ma'lum. Undan qat'iy nazar mana keyingi vaqtda mana fanga qiziqdi, olimlik darajasiga ko'tarildi.
من به تو ترکت من خواجه مراد جان ویم یخش اشیله چه یعنی از خرکم نو یپرو بودتم من احکانم ده پرزنده بو کشه من منم با مگنده من 15 یل دم برم بانم ده گه ها جور اول بگم کلشم نیست یخش ناخر سازنده من غلام جان یقوب جور بگ مراد قسقسه جده جده کب ولن هم مسخم شو دیرکی قزقب مهنگی ارگششتی قلومزن که گنجی گل کرسدی یاها کلیشم یعنی بار نسامز ینگ نسابسه ارگانیشدر یعنی اولار دی ینگ نسابسه بز ایشتر مراحمانم تینگیمز قسقسه سانعتن کتاکان بر کان دیدم قزگن سریز ینگیل چقیلد یعنی من منم ملاقات بگم حافظ‌لرمزدن، سازنده‌لرمزدن، کپلر اوتیب گیتی ده من حاضر بالرم این شایرلرمان ملاقات بولیش اشویلکنه نهایت پشک تنق خلقی گیتی برا دیگن درجه ده اشویل اچکه سوزنه مناسنه چونشگه باید بلد انا شویلردن بره منگه ماقل بولیب قاگن حاضر گیر سوزلرمزنه نهایت ده فراست منم تیم لب کم کس نیست دیگر من وزم نوکت کندم دام شهر جان یوسف فلولو خاندار کنیدت من از بیکسان خلق شاعر تراب توله بولار یانگ نکن من شکر دکم بولار ن غزل لرن مرا خونم اوکی من پولت مومن همه مزگ من یک خواجه ای محبت غزل مساخت قصقص انا شولار تپایلی کلاسیکلرنه هم شکر ارگانیشگر حرکت کلمان بلیم مگن سوزارم چکسا شولادن سوریم من ارگانه من آیلمز ده هم فرزندلرمز هم مثل سنتنی یخش گرشد سببی که من آیلم من بیت دوترکت من روزه خان بو هم سنتنیز ده بولدگن شبا سه ینگی بر کنشتسم برینچه کمیشن رئیسش بز آیلمز بولد خلای بودتی، یخشی بودتیمی؟ ها یخشی بودتیم یخشی بودم ایدیگم بسه تام خیط ایشلیمیز قسقسی، من ازاق وقت خانده گروشم ده خلقنا آزده شنده پلانچی فخردن امارب ده گروشده آیلمزن قسقسی هم کت ده وزمزن اشویلمزده بار منه اولمز جمال ده اکیلیک بولمسه دوستم اگر که خاندانیم ده جدا درسن خلاوتن تکم باردیک تمانیم ده هم من نرسه خاندان نباشد بلد من اشینی چیم خاندانمز ده شکر شاگرلرمز پرزندمز ده هم مسیگه میکرمز برابر بلنیا میکرم اینگیجی ده هم یکسک مندن که گنام خلی یخش یخش نسل قدش امیدمز بار صاب بسک سلامت بسک بزن آوازمز یرنگلر ترپسه سازمز چندن ترپسه خلقمزگه دایما خزمت دمز اولی من که منش بگونه هم من سلام من ملاقات بولیب دست خلقمزشون شلی ایستسن کرسن بخرامن بسن دیگن این ده خبلا یاهنوزنی ارگتگن نسلردن برکت نسلرن ایتر سلام نخوشنت قلالسن کبتکن اشقیگن بولمس من شاگردار من بریان اکده
Yeah.
حکیم اول قدم ما Shul madat kyaar
Yeah.
هجران بلن درد و علم یغلدن غم بلن علم یقلمن بحانن اصل آدم آدم یغلدن غم بلن علم یقلمن بحانن Yomon bitsa dom qoladi Oxir ketsa agar tob qoladi Hayot bilan ajal olishamdan Hayot bilan ajal olishamdan Bog'bon ketar lekin bog' qoladi Bog'bon ketar lekin bog' qoladi Bir narsa borki bir ashulani bir nechta hofiz aytsa ham odamga o'ziga yarasha yoqadi chunki pazanda ovqatni bir xil ovqatni bir nechta pazanda qilsa o'ziga yarasha shirinligi bor o'ziga yarasha mohirligi bor odamzod daro biladiki palanchini qo'liku deb ashulada ham shunaqa mana hozir biz shogirdimiz Hoji Akbarjon, Rustamjon qo'shilishib aytadigan narsani yanishmasam deyarli hamma san'atkorlar ayniqsa bizdan ilgariga peshqadam san'atkorlar aytgan Qo'qon ushog'i Farg'ona tong'atgacha lekin har kunda o'ziga yarasha bir jazira bilan o'ziga yarasha bir go'zallik bilan chiqadi albatta bu ashulalar o'lmaydigan san'atimizning klassiklarimizning merosi bo'lib qolgan narsa shuning uchun ham har kim aytgisi keladi kim aytishiga qaramasdan shuni hamma eshitgisi keladi agarda biz ham shogirdlarimizni qo'limizdan kelgancha sizlarga manzur qilib aytilsak albatta katta bir ish qilgan bo'lamiz sizlarga manzur qilishga harakat qilamiz mana hozir shogirdlarimiz ijro etdi Yeah, awesome.
Oh.
Nece bar çakırdım Seni hep yazıp Nece bar çakırdım Seni hep yazıp Yanımdım yazardım Katma kat yazıp Gelmedin yanımda Sen kanat yazıp Vüsalin hacirden Bağır kanam buldum Vüsalin hacirden Bağır kanam buldum Kadrimni dal etti Hasretin zahmı Rengimni körgenin Keledi rehmi Belki rahim yetersen Bükürsen eğer Belki rahim yetersen Bükürsen eğer Niçin düşünüp gittim Perişan buldum Niçin düşünüp gittim Mülkünün sultanı Hazreti Navoiy o'zining beqiyos g'azallari bilan hammamizga ma'lum manzur. Foniy taxallusi bilan fors tilida Navoiy taxallusi bilan o'zbek tilida ko'p g'azallar yozgan. U kishining g'azallari orasida bir g'azallari borki ajoyib. Ya'ni Navoiyning eng yaqin sirdoshi
g'am kunlarida tasalli beradigan inson, shodlik kunlarida yonlarida bo'ladigan ajoyib ustozlari Abdurahmon Jomiyning vafotidan keyin yozgan ekanlar. Ya'ni u kishining qabrga qo'yib kelib, Jomiyning ijod qiladigan hujralariga kirib, u kishining yo'qligidan qalamlarini, kitoblarini sabil qolib ustoz tepasida turishidan ko'nglari parishon bo'lib, nihoyatda oh-tig'on chekib yozgan g'azallar bor. Do'stlar, har jabha panda nodiriy avlam qani? Hamma dardlarga davo Xizru Masiha dam qani? Shu g'azalni sizlarga aytib bermoqchiman. Nihoyatda menga manzur Shuldam qanim
Cahan içre bükün topküsüdüre bidem kanı Halgen ömrüm ütkezeme Ahli kana Kuni bizga tasalli bir güchi ey odam qani Şu turşta ovası mı? Yok. Karayın. Tövbe kıldım bu. Ya normal mi şart değil bu karayın? Yok yok. Karayın ya. Gelin karayın. Ya bu zaman bu böyle. Ne cahil zaman bu böyle. Gele. Ovazı mı kitu attın yeni ovasında? Ovaz yok mu da? Var var. Var mı? Üç götüreyim. Şahşini yapırtır var. Kuzu. Yok. Yok. Mesela robora kısa uzu aladığın yapra diyor mu ki? Onun bu zaman. Ben bu yüzden kaçtık okuyup kim var? Bu adamların şu turip sobalaşı olsa ya. İki asırının orkasındaki adamlar da. Her iki asırıma bu asırı ortaya. Zaten kesem. Açkıyı yok. Gaplaşın az bir an. Sen bunu gaplaştı o. Otamızdan bana. Doğalarını aldı. Sırı mıydı? Noo. Thank you.
hayrını şohi zamanası min men seni işkin bilen alem asaması köngül kuşini bağlı köngül taranası zülfin güdam yuyana Yeah, I'm a sin.
دلم خم ناگه خم کاریتی خشم سالی گنه بلسم شرم بر امرگه چون سالم گنگا بولسم شهر بر عمر گنگا مینی گه سنالر گه یتکزیب باشم گه جبرو جفا گه گریب باردی مقدس گلیم Kumarın adaksız bir kumar ettin Kumarın adaksız bir kumar ettin Haydın hansin genel itibar ettin Kanday savdalar yanar, niyar ettin Kumarın adaksız, bir kumar ettin
Qadriga yetkin bahorni Buncha ochkach gullarim ay gullarim Qadriga Geç güllerim ey güllerim Thank you.
Thank you.